122 kvadrat полноценный 4 xona, marhamat, ko'rishingiz mumkin. Katta панорамный zalimiz, панорамный oynalar, сидящий zona, TV zona bu tomonda. Juda fayzli kvartiramiz bozorga chiqdi, birgalikda ko'ramiz. Mana bu yer hol qismi, podyezddan kirib kelish. Hovga ham stol, stul qo'yishganlar. Mana bu yer bolajonlar uchun yotoqxona, bu birinchisi. Bu yerda ham oyna bor. Har bitta xonada oyna bor. Juda zo'r планировка ga ega kvartiramiz. Mana bu yer esa родительский спальня, ko'rishingiz mumkin. Divan, chiroyli shkaflar va спальня ning ichida санузел mavjud. Mana bu yerda ikkinchi санузел imiz. Kvartiramiz полностью теплый пол. Mana bu yer bolajonlar uchun ikkinchi yotoqxona, ikkita divan, shkaf, chiroyli kartinalar. Kvartiramiz bahaybat 122 kvadrat va mana bu yerda кухня miz, marhamat, сидящий zona, televizor, hamma texnikasi bor, двухконтурный котел, холодильник, стиральная машинка va mana bu yerda uchinchi санузел imiz. Marhamat, ko'rishingiz mumkin. Kvartiramiz узбекистанский eski холодильник ning joyida, 4-etaj, 122 kvadrat, narxi esa 130 ming, yana savdosi bor.